Xabaringiz bor, joriy yilning 30-iyun kuni eski namunadagi haydovchilik guvohnomalarini yangisiga almashtirishning ikkinchi bosqichi yakunlandi. Ya'ni joriy yilning 1-iyul kunidan boshlab 2012 yilgacha berilgan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari haqiqiy emas deb hisoblanadi. Agarda siz 30-iyun kuniga qadar haydovchilik guvohnomalarini almashtirishga ulgurmagan bo'lsangiz, 1-iyul kunidan keyin ham 2012 yilgacha olingan haydovchilik guvohnomalarini hech qanday jarima to'lovlarisiz va imtihonlarsiz almashtirishingiz mumkin bo'ladi. Muddati o'tgan yoki belgilangan muddatlarda almashtirilmagan haydovchilik guvohnomasi bilan avtomobil boshqargan taqdiringizda sizga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135-moddasi bilan hujjatsiz boshqarish sifatida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilishini eslatib o'tamiz. Hurmatli fuqarolar, sizlarga qulayliklar yaratish, haydovchilik guvohnomalari va avtomototransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni tez va qulay almashtirilishi uchun Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining barcha hududiy ro'yxatlash va imtihon olish bo'linmalarida sifatli xizmat tashkil etilganligini ma'lum qilamiz.